Aristokratlar shouga qo'yilgan mashinalar tayyor. Sizlar tayyor bo'lsangiz, boshlaymiz. Nihoyat, hurmatli do'stlar, Aristokratlar shouni ham boshladik. Mana sizlar ko'rib turibsizlar, orqamizda bu 5 ta jentlmen emas, bu 5 ta oilaning xursandchiligi degan o'rtoqlar. Xudo xolasa, mali bular o'z egasini topish bilan Aristokratlar shouni ham boshlaymiz. Bizda ko'rib turganingizda oppoq 5 ta toychoq. Homiylarimiz diqqatiga 200 ming garant berganmiz. Ajdaymi 300 ming. Bu gal Telegram'da ham, Instagram'da ham shouni birgalikda o'tkazamiz. Hurmatli homiylar, sizlarga yana bitta sirni aytaman. Qancha vohlik qo'shilsangiz, shuncha tepada turasizlar. Shuning uchun mana bu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, tezlik bilan joylarni band qilib qo'yinglar. Hurmatli podpiskchilar, bu yoqqa kelinglar, mana qaranglar. 5 ta jentraga obunachimga deb yozib qo'ydik. Mana ko'ryapsizlar, 5 alasi sizlarni kutib turibdi. Mana shu videoga like bosib, maksimal aktiv bo'lib turinglar. Yana bitta narsa aytib qo'yay, har safar oxirini kutgan homiylar qop ketgan, bu tajribamizda bor. O'sha uchun tez-tez joylarni band qilinglar. Do'stlar, yana bitta bomba show boshlanish arafasida. Aristokratlar show, hammaga omad.